Achchig'uri dastar olma, bir xurdasi bor bog'lar. Hidlik taram olmalar, shaftolilar yegan chog'lar. Har xil qushlar sayragan o'rmon zorda jigdalikda yayragan. Zarg'aldoqlar sayragan, oltin qo'ng'izlar uchgan, changal zorlarimni sog'indim. Osmondagi yulduzlarga xayol surib termilib, uxlab qolgan chog'larimni sog'indim. Soylardagi zilol suvga tinmay o'ynab kechib, yonalardan oqib tushgan buloqlardan suvlar yechib, egiz tepadan oshib, qora tog'dan adoshib, Ukkosha bobo qudug'idan suvlar olib ichgan chog'larimni sog'indim. Peshonamdan o'pib qo'ygan onajonimni sog'indim. Ajal kelib shundoq mushfiq onam bilan ul mehribon dadamlarni olib ketdi. Ajal kelib shundoq mushfiq onam bilan ul mehribon dadamlarni olib ketdi. Zor qaqshatib g'amsiz kunlar rohatlarni g'am-anduhga solib ketdi. Hamma rohat farog'atlar aya do'stlar yoshligimda qolib ketdi. Mayli endi olgani oh ilojim yo'q. Rahm qilmay qarilikni men g'aribga solib ketdi. Alloh bergan sabr qilg'in ko'p yig'lama, sabr qilgach orqasidan keladigan yaxshi damlarni sog'indim. Assalomu alaykum do'stlar. Videoga like bosib obuna bo'lsangiz, bundan juda xursand bo'lamiz. Bilasizlar, bu biz uchun juda muhim. Video haqida o'z fikrlaringizni izohlar bo'limiga yozib qoldiring. Bizni yana tomosha qilayotganingiz uchun katta rahmat.